Qayerdan topaman? Qayerdan topaman? Shuncha pulni qayerdan topdim endi? Dadamga telefon qilaman. Alo. Alo, Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Dada, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshi, rahmat. O'zing yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Nima gap, o'g'lim? Tinchlikmi? Hozir menga 250 pul kerak bo'lib qolgan edi. Nima uchun? Ro'zg'or gap. Do'stlarim bilan birga toqqa aylanishga borayotgan edik. Shunaqa degan. Hamma pullar yig'ilgan. Faqatgina men qoldim. Unda yonimga kelsang berib yuboraman. Rahmat.